Arzon Damas so'raganlarga. Cho'chqavaz. Damas holati, порог lar ham qo'yilgan ekan. Tog'a, yili nechi buni? 5 dekabr 6 hamda. 2006 почти, 2005 dekabr. Yurgani bormi, tog'a, buni? O'zi avtomi 200 xolos. Qancha? 200. Yo, 200 xolosmi? Ha, bu hech qayerda ochilmaganmi? Yi, ochilmagan. Motor ochilmagan, 200 yurgan ekan xolos. Arzon so'raganlaringga yil eski ekan xolos. А так 200 ming ham yurmagan ekan. 2000 ga beryapti. Краска qayerda? Beryapti. Yo'q. Краска yo'q. Olma gap yo'q. Краска yo'q. Ko'chgan po'chgan joyi bor, lekin краска si yo'q ekan. Ammo чёткий Damas. Kimga qiziq bo'lsa, Damas haqiqatda holati zo'r. Dehqon o'ziniki ekan, tog'aniki. 4000 deyapsizmi, tog'a? Yetgan olaveradi. 4000. Beraman dedi. 4 ni o'tib beraman, 37 ga bermadim deyapti tog'a. Ammo tog'a, nomeringiz nechi? 94lik. 94lik. 957. 957. 08 55. 08 55. Generalni ham qilib beraverasizmi, tog'a? Qilib beraverman. Qilib beraverasiz. Qilib beraverman. Qayerda mashinasi? Yaypandiki. Yaypanniki. Чисто original, натуральный. Чисто original, натуральный, hech qanaqa добавка lari yo'q ekan. Moshina o'zlariniki ekan. Taqiq hech nimasi yo'q. Taqiq paqig'i yo'q ekan. Moshina zo'r. Haqiqatda toza deyishyapti. 200 ming yurgan xolos. 37 ga bermabdi tog'a. 94lik 957 08 55. Olinglar, haqiqatda zo'r moshina.